Assalomu alaykum, kanalimiz mehmonlari va obunachilari. Kanalimizga yana bir bor xush kelibsiz. Bugun biz sizlar bilan yoqalik o'zbekcha kaketkali ko'ylakni bichilishi va tikilishini ko'rib chiqamiz. Ko'ylagimiz 50-chi razmerda. Bismillohni aytib ishimiz boshlaymiz. Ko'ylagimiz razmeri 50-chi razmerda bo'lganligi uchun klientimizni xohishiga binoan kengroq turadigan ko'ylak bo'ldi va biz bunga 20 santimetr qo'shib oldik. Materialimizni eni 70 santimetr, mana shu eni en bo'ladi, uzunligi 115 santimetr. Mana shu holatda o'lchab kesib olamiz. Agar siz ko'ylagingizni qopini torroq qilish xohlasangiz, razmer bo'lingan 10 santimetr qo'shishingiz mumkin yoki 15 santimetr qo'shishingiz mumkin. Ko'ylagimizni razmerini bilishimiz uchun ko'krak aylanasini ikkiga bo'lamiz. Bu bizning razmerimiz kelib chiqadi. Biz endi orqa kaketka va old kaketkaga andoza bo'lamiz. Yelka kengligimizni ikkiga bo'lganimizda 19 bo'ladi. 1 santimetr qo'shib mana shu yerni belgilab olamiz. Bu yerdan 8 santimetr o'tib belgilaymiz. Tepadan pastga yelka qismi uchun 2 santimetr tushamiz. Va yelkani qiyalatib birlashtirib olamiz. Bu yerda tepadan pastga 4 santimetr tushib dumaloq shaklda bo'yin qismi uchun chizib olamiz. Mana bu yer qismi proymamiz uchun 15 santimetr pastga tushib belgilab olamiz va orqa kenglik 38 santimetrda ikkiga bo'lganimizda 19, 19 qo'yib belgilab olamiz. Endi chizgan chiziqlarimizni birlashtirib olamiz. Orqa kaketka uzunligi 20 santimetr. Men chizganim ko'rinmaganligi sababli men ekranda o'zim qo'lim bilan chizdim. Yana sizlarga aniq bo'lishligi uchun. Endi chizgan joyimizdan qirqib olamiz andazamizni. Bu ko'ylagimizni kaketkasini orqa andazasi bo'ladi. Endi mana shu orqa andoza asosida oldini ham bichib olamiz. 3 santimetr orqa kaketkamizni pastroqqa qo'yamiz, chunki balans to'g'ri kelishi kerak. Balans bu bilasizlar, ko'krak balandligi hisobiga ko'ylagimizda balans bo'ladi. Mana shu qismidan 3 santimetr pastga tushamiz. Mana shu 3 santimetr pastga qo'yib, yelkamiz kengligini va pastga orqa kenglik bilan birlashtirib olamiz. Ko'ylagimizni kaketkasini oldi, yelka qiyaligi sal orqaga nisbatan qiyaroq bo'ladi. Bu yerdan yana 15 santimetr proyma uchun tushib olamiz. Endi orqa kaketkani olib qo'ysak ham bo'ladi. Oldi kenglikni o'lchaymiz. Old kenglik bizda 36 santimetr, ikkiga bo'lganimizda 18. Mana shu yerni ham qiyalatib chizib chiqamiz. Proyma uzunligimizni belgilaymiz. Bu yerdan kaketka uzunligini o'lchaymiz, 29 santimetr va bu qismni qiyalatib chizib chiqamiz. Endi andizamizni qirqib olamiz. Buni qisla andizamiz tayyor. Yoqa qismini xohlagan razmerda qayirib olamiz. Bu bizani qancha ochiq yoki yopiq kiyinishimizga bog'liq. Endi buni andazamizni matoga qo'yib bichib olamiz. Old kaketka uchun biz ikkita mana shunday matodan kesib olamiz.
ko'ylagimiz yoqasi qayrilib tikilganda mana shunday holat, taxminan mana shunday holatga keladi. Endi qizlar bizlar yengimizni bilib olamiz. Yengimiz uzunligi bizda 63 santimetr. Yengimizin uzunligini o'lchab oldik. Endi teng uchga bo'lamiz va ikki qismini ajratib, mana 42 santimetr ajratdim. Mana shu yerdan kesib olamiz, chunki orasiga to'r qo'yilishi sababli. Endi yengimiz davomini material ekonom bo'lishi uchun yengimizni yonidan olamiz. Endi yengimizni akkatasi uchun tepadan pastga 18 santimetr tushamiz. Bu bilak aylanamizni 2 ga bo'lgandagi son. Mana buni kengligi 21 santimetr. Endi mana bu yerdan 3 burchak qilib qirqib 4 ga bo'lamiz va 1,5 tepaga 1,5 pastga qo'yib bichib olamiz. Material ekonom bo'lishi uchun men mana shunaqa qilib oldim. Yengni pastini 19 19 qilib ikkita kesib olamiz. Yengimizni old tarafiga ulanayotgan joyni mana shu yerdan 0,5 santimetr ichkariga kirib qirqib chiqamiz va qaychi berib qo'yamiz. Mana shu belgi berganimiz tikilishimizda oson bo'ladi. Endi biz lozimi bichamiz. Lozim bichish uchun 95 santimetr uzunligini oldim va 37 santimetr materialni to'r buklovdagi holatini oldim. Mana 36 santimetr. Lekin faqat old qismiga sal 36 santimetr bo'lmadi. Chunki matoyimiz bor qismini bukladim. Yetmagan joyiga ozgina hashtag yoki og' olamiz. Tepadan pastga 33 santimetr tushib oldim. Endi mana bu yerdan 28 santimetrni belgilab to'g'ri chiziq chizib olamiz. Va chizilgan nuqtamizdan yana ichkariga qarab 5 santimetr o'tamiz. Bu lozimimizning old tarafi, shuning uchun 5 santimetr o'tdim.
Mana shunday qilib chizib olamiz. Matoyimiz yetmagan joyga yana material olamiz. Pastadan 20 santimetr belgilab oldim va birlashtirib chiqdim. Lozimimizni orqa qismini 30 santimetr olamiz. Orqa qismini alohida bichamiz. Orqa qismini g'ishtaklari oldiga nisbatan uzunroq bo'ladi. Keyin lozimi past qismi tortilib qolmaydi tepaga qarab. Lozimimizni mana shunday qiya qilib chizib chiqdim va pastga pochasiga qarab buni ham to'g'ri chiziq qilib chizib olamiz. Birlashtirib chiqamiz. Qarayla mana bu old qismi edi. Bu lozimni orqa qismi. Endi mana old qismiga mana ozgina yetmadi. Mana shu yerda qilsa nima qilamiz? Mana bu yerda bizga oshiqcha kestirishgan joyimiz bor. Mana shuni mana shu yerga qo'yib olamiz. Ozgina xishtak bo'ladigan 1 santimetr chok haqqi qo'yamiz va old qismini lozimimizni old qismi uchun ozgina yetmagan joyiga mana shu qismiga lozimimiz yonidan chiqayotgan qiyqimdan qo'yib qo'shimcha g'ishtak qo'yib olamiz. Mana ikki qavatini olamizda. Mana shu yerdan qirqib chiqamiz. Mana bu g'ishtak joyimiz. Agar sizda ham matoyingiz kam bo'lsa, xuddi mana shunday qilib, faqat bir tarafga g'ishtak solib qilishingiz mumkin. Bu yerdan ham ikki qavatini olib olamiz. Old qismini oldik. Endi orqa qismini. Mana bu yerdan bir qo'lda kiramiz va mana shu yerdan boshlab kengayib ketadi. Mana shu yer kengaygan hisobiga mana bu yerdan tortilib qolmaydi lozim. Ham bemalol turadi. Har qanday katta razmirdagi ayol kiyilayotgan ayollarimizga ham mana shunday qilib bitsa bo'ladi. Yana bitta ish qoldi. Bizani lozimimiz mana shu tepa qismidan 2 santimetr faqat old qismidan. Mana shu yerdan 2 santimetr pastga o'tib chizib chiqamiz. Lozimimizni oldi, orqasi bo'ladi. Bu old qismi uchun 2 santimetr o'yamiz. Chiqib ketmasligi uchun. Faqat ikkita. Mana shu joyini. Bu lozimimiz. Orqa kaketkamizga astar kesib oldim va astarga ozgina obtoshka kesib oldim. Ko'ylagimiz chiroyli chiqishi uchun. Mana bu kaketkamiz old qismiga yarmiga filzirent almashtirib chiqdim. Ko'ylagimiz qattiq turishligi uchun. Ko'ylagimiz tepasidan mana shu qismidan 8 cm o'tib chizib olamiz. Mana shu qismini endi tikib chiqamiz. Mana obtachkalarni bostirib yopishtirib oldik. Mana bu yerni 1 santimetr ichkariga qarab qirqib chiqamiz va yoqa qismimizni o'ngiga aylantiramiz. Mana shu yelka qismlarini birlashtirib tikib olamiz. Keyin esa orqa astarini qo'yib, yana tikib olamiz, bir aylantirib.
Yangi o'rganuvchilar uchun yelkasini alohida tikib olsa juda ham oson bo'ladi. Bu arada may yoqaga mana shu ozginagina bezak berib chiqdim. Mana shu lentadan ozgina tikib chiqdim. Yoqasi ajralib turishi uchun. Chunki materialimiz gullik material. Mana orqa astarini ham, orqa kaketkasini ham tikib chiqdim. Mana shu qismlarga ozgina qaychi beramiz. Endi tayyor bo'lgan kaketkamizni yana bir bora o'lchamlar asosida to'g'rilab kesib chiqamiz. Bu har doim mana shu jarayon bo'lishi kerak. Bo'lmasa ko'ylagimizni katta yoki kichkina kiyib qolishi mumkin. Orqa umumiy yelka kenglik bizda 38 santimetr edi. Mana shu qismi 19 santimetr qilib belgilab olamiz. Bizdan orqa kengligimiz 36 santimetrda 18 bo'lib chizib oldim. Endi bunda prolmaga 11 santimetr va orqa kaketkani pastani qiyalatib to'g'rilab qirqib chiqamiz. Endi kaketkamiz old qismini zigib tarafini mana shunday to'g'ri qilib qo'yib oldim. To'g'ri chiziqqa adashib ketmasligimiz uchun. Endi mana shu yerdan old kenglik 34 santimetr, 17 santimetr belgilab mana shunday chizib chiqamiz. Buni ham pastga qarab 15 santimetr prolmaga tushamiz. Mana qizlar yengimiz tayyor bo'ldi. Mana shu holatda bo'ladi taxminan. Yengimizni oldin ikki tarafini buklab olamiz mashinkada va ustiga mana shu to'rni qo'yib tikib chiqamiz. Mana shu jarayonim juda ham asosiy jarayon. Kaketkaga qopni qanday o'yilishi. Mana shu orqa va old qismini ajratib olamiz. Old tarafiga 36 santimetr, orqa tarafiga esa 30 santimetr qilib buklab oldim ikki buklovda. O'rtasida chok bor joyi o'rtasi. Mana orqa kaketkani qo'yamiz. Endi tepadan pastga orqa bel uzunligini o'lchab olamiz 43 santimetr. Mana biz proymani topishimiz uchun bunu ikkiga bo'lamiz. Men 22 santimetr oldim. Mana shunday to'g'ri chiziq chizib olamiz. Endi bizani ko'krak aylanamiz. Yuzida 4 bo'lganimizda 25, 3 santimetr qo'shamiz 28. Mana shunday holatda 28 qilib o'lchab olamiz. Qolgan qismi esa
jimjimaga kiradi, ya'ni zborkaga kiradi mana shunday. Endi 28 olganimizda mana shu qismidan 6 santimetr o'tdi. Endi mana shu burchakni dumaloq qilib chizib chiqamiz. Proymani davomi bo'ladi. Bu tarafiga ham xuddi shunday 6 santimetr va pastga 7 santimetr o'lchab aylana dumaloq qilib chizib chiqamiz. Endi mana arqa kaketkani qo'yganimizda ozginagina ichkariga kirdi. 2 santimetr o'yamiz. Endi old kaketkani qopqa qo'yishimizda e'tibor beringlar. Mana shunday holatda qo'yamiz. 3 santimetr mana shu yeri farq qilish kerak. Mana 3 santimetr. Chunki ko'krak balandligi hisobiga ko'ylagimiz oldi kalta kelib qolmasligi kerak. Old kaketkani ham o'lchab 1 santimetr chok haqi tashab chizib oldik. Endi qirqib olamiz. Endi ko'ylagimiz qopiga ikki qatordan jinjima tortib, xuddi mana shunday holatda ko'ylagimizni kaketkaga ulab chiqamiz qopini. Mana kaketkani qopiga ulash jarayoni mana shunday holatda ulanadi. Ulab bo'lganimizdan so'ng qop qismini kaketka qismiga chatib chiqamiz. Ipda faqat bir qismiga, astar qismiga. Buning uchun qo'limizni mana shunday kirgizib zborga tortib ulagan joyimizni tepaga qarab chatib tikib chiqamiz. Mana shunday holatda. Mana qizlar, jimjimalari bir qator bo'lib, chiroyli bo'lib chiqdi. Endi ikkita yengni belgilarga e'tibor bergan holatda ulab chiqamiz. Mana qizlar jonlar, qaraylar, 52 razmerdagi yoqali ko'ylagimiz tayyor bo'ldi. Mana yenglari. Kanalimiz sizga yoqqan bo'lsa, videolari sizga manzur bo'lgan bo'lsa, like bosing va do'konlaringizga ham ulashing. Kelgusida yana yangi video chiqishi xohlasangiz, obязательно kommentariy qoldiring. Hammaga xayrli va barakali kun tilab qolaman. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling.